Yurtimizda amaldagi qonunlarga ko'ra dori vositalari savdosi bilan faqat tegishli guvohnoma va sertifikatga ega shaxslar shug'ullanishga ruxsat beriladi. Chunki dorilarning sifatini alohida nazorat qilish talab etilib, bu orqali kishilar salomatligining xavf ostida qolmasligi ta'minlanadi. Afsuski, Mumaypul ilinjida qonunlarni chetlab o'tishga urinayotganlar uchrab turibdi. Jizzaxda koronavirus paytida keng qo'llaniladigan remdesivir dori vositasini 140 million so'mga sotayotgan ayol qo'lga olindi. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Jizzax viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan fuqaro arizasiga asosan joriy yilning 7-sentyabr kuni o'tkazilgan tezkor tadbirda Sirdaryo viloyati Xovos shaharchasi Istiqlol mahallasida yashovchi fuqaro Guliston davlat universitetining 4-bosqich talabasi qo'lga olindi. U Jizzax shahri Sharof Rashidov shoh ko'chasida o'zi bilan olib kelgan pandemiya davrida talab yuqori bo'lgan hamda koronavirus kasalligini davolashda keng qo'llaniladigan xorijda ishlab chiqarilgan sifat sertifikatiga ega bo'lmagan 206 dona qutida bo'lgan remdesivir dori vositalarining har bir qutisini 680 ming so'mdan hisoblab 140 million so'mga sotgan vaqtida ushlangan. Ishlamayman, vaqtinchisiz. Mahallada shopondan iltimos qildim. Birovdan olib kelaytirdim o'zimni. Olib kelib qo'ygandim. Bir vaqt pulim bo'lganda olgandim. O'sha narsani hozir olib keldim. Hamshira bo'lib ishlaganman, oldim. Tezkor tadbir davomida shuningdek ushbu fuqaro yo'lovchi sifatida minib kelgan Spark rusumli avtomashina ham xolislar ishtirokida protsessual tartibda ko'zdan kechirildi va 44 dona qutida remdesivir hamda 50 dona rabiprazol nomli dori vositalari borligi aniqlanib, daliliy ashyo tariqasida olindi. Ayni vaqtda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshirish harakatlari olib borilmoqda.